Roza vaqtida rozador inson tanasida nimalar yuz beradi va qanday jarayonlar kechadi? Rozada yurakning oshqozonga qon haydash tezligi sezilarli darajada pasayadi. Shu bilan birga tanamizning boshqa a'zolarida ham qon aylanishi sokinlashadi. Buning natijasida tanamiz harakati me'yoriy holga kiradi hamda yil davomida yig'ilib qolgan zararli moddalar chiqarib yuboriladi. Inson har safar nafas olganida o'pkasiga toza havo bilan birga tashqi muhitdagi zaharni ham yutadi. Rozadorlik o'pkani ana o'sha zaharlardan tozalashga yordam beradi. Buni qarangki, oshqozonimiz ham rozadorlik vaqtimizda o'zini yangilab, ortiqcha hidlardan tozalab oladi. Ovqat hazm qilishda katta ahamiyatga ega bo'lgan ichaklarda yig'ilib qolgan cho'kindilar yuvilib ketadi.